Assalomu alaykum. Turfa olam hozir sizga buyuk davlat arbobi, sarkarda Sohibqiron Amir Temurning maqbarasini ochilishi va undan keyingi maqbara bilan bog'liq bo'lgan voqealar haqida hikoya qiladi. 1941-yil may. Sobiq Sovet Ittifoqi, Moskva, Kreml. Ertalab soat 7:00 da Stalin o'z xonasiga kiradi va stol ustidagi xatga ko'z tushadi. Unda shunday yozilgan edi: O'zbekiston SSR hududida joylashgan Samarqand shahridagi Go'ri Amir maqbarasini o'rganish uchun ekspeditsiyaga va uni tezroq ish boshlashiga amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Stalin Amir Temur hayoti va uning davlat boshqaruv uslubi, hatto jang san'ati va jang strategiyalari haqida ham to'liq ma'lumotga ega edi. U ham Amir Temurni qayerga va qanday tarzda dafn qilinganini bilishni istardi. Ammo u xatga ruxsat etilsin so'zini yozishi nafaqat Stalin, balki butun dunyo uchun katta bir xatar olib kelishini bilmas edi. Stalinning ruxsatidan keyin ekspeditsiya o'z ishini boshladi. Ekspeditsiyaga birinchilardan bo'lib Malik Qayumov biriktirildi. Faqat ugina barcha bo'lib turgan ishlarni kameraga olish huquqiga ega edi. Ekspeditsiya rahbari etib esa akademik Qorin Niyozov tayinlandi. Qadimiy yozuvlar bo'yicha yagona mutaxassis professor Simeonov va ittifoqning eng kuchli antropologi Mikhail Gerasimovlar ham ekspeditsiyaga qo'shildilar. Ekspeditsiya O'zbekistonga, Samarqandga kelgandan keyin esa tojikistonlik yozuvchi Sadriddin Ayni Amir Temur haqida roman yozish istagini bildirib, olimlar qatoriga qo'shildi. 1941-yil 27-mayda Go'ri Amir ekspeditsiyasi o'z ishini boshladi. 1-iyun kuni esa Go'ri Amirda olimlar o'rtasida bahs va munozaralar kuchayib ketdi. Olimlar oldida Amir Temur qabrining aynan qayerdaligi mavhumligicha qolgandi. Bundan tashqari o'sha davrdagi mahalliy xalq ekspeditsiyaga juda qattiq va juda katta qarshilik ko'rsatdi. Aytishlariga qaraganda olimlar ish boshlagan kuni kechasi Go'ri Amir ichkarisidan dahshatli va tushunib bo'lmas tovushlar chiqqan. Xullas, qarshiliklarga qaramay ekspeditsiya 2-iyun kuni Temuriylar qabrini ochishni boshladi. Birinchi bo'lib Sohibqiron Amir Temurning o'g'li Shohruh Mirzoning qabri ochildi. 3 kundan keyin esa yulduzlar ilmining bilimdonlaridan sanalgan va asarlari bugungi kunda ham Yevropa astronomiyasida darslik sifatida o'qitiladigan Mirzo Ulug'bek qabri aniqlandi. Qabrdan topilgan suyaklar Ulug'bekka tegishli ekanligini ko'rsatdi. Uni boshi tanasidan judo etilgan. Va nihoyat Sohibqiron Sarkarda Amir Temur qabriga navbat keldi. Sarkarda qabridagi yozuvlar olimlarni gangitib qo'ydi. Qabr ustidagi toshda yozilgan bitik shunday edi: Buyuklar bizdan oldin ham bo'lgan, bizdan keyin ham bo'ladi. O'tganlar ruhini bezovta qilganni tafqil la'nat kutadi. Bu so'zlar ham olimlarni to'xtata olmadi. 1941-yil 21-iyun kuni soat 7:00 da Sohibqiron Amir Temur qabrini ochish ishlari boshlandi. Avvaliga toshni ko'tarishga mo'ljallab yasalgan kran ishdan chiqdi. Keyin esa chiroqlar o'zidan o'zi o'chib yona boshladi. Peshin vaqtiga kelib esa qabrni ochishga oz fursat qoldi. Marra yaqin, hamma charchagan. Tushlik uchun hammaga 1 soat vaqt berildi. Shunda ekspeditsiya ovqatlanadigan choyxonaga 3 moysafid chol kelib, "Iltimos, qabrni ochmanglar, urush boshlanadi" degan gapni Malik Qayumovga aytadi. Qayumov darhol Simeonovni chaqirdi. U kelgan zahoti, "Sizlar bu gapni qayerdan oldinglar?" deya moysafid chollarga yuzlandi. Chollardan biri Simeonovga qadimiy tilda yozilgan eski bir kitobni uzatdi. Bu paytda ekspeditsiya bir yerga jamlanib, kitobni o'qishni boshlagandi. Qorin Yozov kitobni o'qidi-yu, haqiqatdan ham shunday yozilganligiga ishonch hosil qildi. Endi hammani rosmana qo'rquv bosdi. Sadriddin Ayni esa chollarni ustidan kulib, mazax qildi. Bu arada chollar g'oyib bo'ladi. Amir Temur qabri ochiladi. Qabr ichidagi suyaklar uni Sohibqironga tegishli ekanligini 100% tasdiqladi va Sohibqiron Amir Temur suyaklari Moskvaga olib ketiladi. Undan oldin esa eng dahshatli voqea sodir bo'ldi. Qabr ochilgan kuni 2-jahon urushi boshlandi. Chollarni gapiga kulib mazax qilgan Sadriddin Ayni esa hech kimga ko'rinmay ekspeditsiyani tark etdi. Go'ri Amir ekspeditsiyasi ishi rasman to'xtatildi. Antropolog Gerasimov Amir Temur bosh suyagidan uni qanday ko'rinishda bo'lganini tasvirini yaratadi. Malik Qayumov esa frontga yo'l oldi. Yosh operator Go'ri Amirdagi voqeani 2-jahon urushiga aloqasi bor deya taxmin qiladi. Ikkilanadi, ammo Marshal Jukovga bo'lib o'tgan voqea haqida gapirib beradi. Jukov sarkarda edi.
Amir Temurning harbiy strategiyasi haqida boshqalardan ko'ra ko'proq ma'lumotga ega edi. Zhukov 1941 yil 15-noyabrga kelibgina Stalin bilan Amir Temur haqida gaplashishga vaqt topadi. Stalin voqeani eshitgan zahotiyoq Usmon Yusupovga qo'ng'iroq qilib, Amir Temur va uning sulolasi qabrini tezroq o'z joyiga qo'yishni buyuradi. Aytishlariga qaraganda Stalingrad jangi davomida Amir Temur suyaklari solingan samolyot Stalingrad chegaralarini bir kun davomida aylanib chiqadi. Bu esa dushmanni Stalingrad chegaralariga kirishiga yo'l qo'ymagan. 1943 yil yozida Stalin Goramirga yana bir ekspeditsiya jo'natadi. Bu ekspeditsiya Sohibqiron sulolasi maqbarasini rekonstruksiya va restavratsiya qilish uchun tashkil qilinadi. Stalin Amir Temur maqbarasi uchun 2-chi jahon urushi davom qilayotgan davrda, tasavvur qiling, 1 million rubl miqdorida pul ajratadi. Bu esa 2-chi jahon urushida sobiq Sovet ittifoqining g'alaba qozonishida sarkarda Amir Temurning qanchalik ahamiyat kasb etishidan dalolat beradi. Bu fakt.